Ma'lumki, har bir haydovchi nafaqat transport vositasining boshqaruvchisi, balki shu bilan birga harakatlanish xavfsizligi uchun mas'ul bo'lgan shaxs hamdir. Afsuski, ayrim haydovchilarimiz ba'zi hollarda o'z oldilaridagi ana shu mas'uliyatni unutib qo'yadilar va transport vositasini yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, mast, shirakayf holda boshqaradilar. Mana bu haydovchining chayqalib turganligini ko'rgan har qanday odam uni mast holatda ekanligini darhol anglaydi. Achinarlisi esa, u shu holatida yo'lovchi tashuvchi mikroavtobusni boshqarib kelayotganida. Mastlik shu darajada balandki, u hatto gaplarini ham eplab gapira olmayapti. Bo'stonliq tumanida yashasangiz, bu yerda mast holatda nima? Mast holatda yurgan joyi yo'q. Umuman mast holatda tutolmayapti. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida tungi osoyishtalikni ta'minlayotgan xodimlar ming mashaqqat bilan uni shifokor ko'rigiga olib borishdi. Natija esa o'zini ko'rsatib turibdi. Chirchiq shahar Ibn Sino ko'chasida qo'shimcha hamkor kuchlar yordamida xizmat olib borayotgan vaqtimizda Isana rusumli avtomobil vositasi to'xtatilib, me'yoriy hujjatlarni tekshirganda hech qanday hujjatlarsiz avtomobil vositasini boshqarib, mastlik holatlari aniq borligi uchun Chirchiq shahar tibbiyot birlashmasiga olib keldik. Analik kirgizganimizda spirtli ichimlik iste'mol qilib, avtotransport vositasi boshqargani aniqlandi. Holat yuzasidan avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yilib, haydovchiga nisbatan tegishli chora ko'rildi, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bu juda ham achinarli va ayanchli manzara. Agar haydovchi shu kasbi orqali oila boqishini inobatga oladigan bo'lsak, hodisaning salbiy bo'yoqlari yanada bo'rtib ko'rinadi. Afsuski, o'ylamasdan qo'yilgan birgina nojo'ya qadam, mas'uliyatsizlik bir oilaning daromad manbayiga ham jiddiy zarba yetkazdi. Chirchiq shahrida o'tkazilgan reyddan yana bir misol. Mana bu haydovchi ham mast holda bo'lishiga qaramasdan Spark avtomobilini boshqarib qo'lga tushdi. Xodimlarni chalg'itish uchun turli bahonalarni ro'ka chiqildi. Qonun talabini bajarmayapsiz, aka. To'g'ridan to'g'ri. Bu bajarsiz, bering taqdim qiling. Kal topib beraman. Kal topib bermay, siz yoningizda kal. Mayli, menga qarang. Kal topib chiqib beraman. Polat aka, polat aka. Yoningizdagi narsani men mashinaning ustiga qo'ying. Yoningizda kaltingiz bormi, yo'qmi ko'ramiz. Yelmas. Mana sizlaganda ona nima? Ko'chada bizda o'z xizmatimiz, xizmatimizni bajaramiz. Shakallikda emas. Boshqamasman. Xo'p, dokument kerakmi? Yo'q, yoningizdan chiqadigan va. Akajon, narsa ko'rib. Haqlangan narsa bormi yoningizda? Ha? Yoningizda bor. Chaqirgan kaltni dokumentni olib chiqsin, xatay. Aka, yoningizdagi narsalarni chiqasiz, iltimos sizdan. Ha, bahonalar ko'p va turli tuman, ammo ana shu bahonalar bilan falokatlarning oldi olinmaydi. Aksincha, bu bahonalar faqatgina musibat va alamni yuzaga keltiradi. Kimningdir hayot shamini bevaqt so'ndiradi. Ana shuni ichib rulga o'tirmoqchi bo'lganlar unutmasliklarini istardik.